O'zbekistonning barcha viloyatlarida qanday ob-havo bo'ladi? Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Bizning kanalda har kunlik va haftalik ob-havo ma'lumotlarini bilib olishingiz mumkin. Kanalimizga obuna bo'lib, bir dona like bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan inson Allohim doim qo'llasin. O'zgidromet markazi 9-10 yanvar kungi ob-havo prognozini e'lon qildi. Ko'ra havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 m/s tezlikda esadi. Buxoro, Navoiy viloyatlarida 13-18 m/s tezlikgacha kuchayishi mumkin. Harorat kechasi 2-3 daraja sovuq, kunduzi 10-15 daraja iliq bo'ladi. O'zingizni asrang, salomat bo'ling.